Toshkent shahri aholisi yarim yilda 21 ming kishiga oshdi. O'zbekiston Respublikasi poytaxti Toshkent shahrining doimiy aholisi soni 2018 yil 1 iyul holatiga 2485,9 ming kishini tashkil etib, 2018 yilning yanvar-iyun oylarida 21,0 ming kishiga yoki 0,9%ga o'sgan. O'zbekiston Statistika qo'mitasi hisobotida shu haqda so'z boradi. 2018 yilning yanvar-iyun oylarida 21,0 ming bola dunyoga kelgan. Shunga mos ravishda tug'ilish koeffitsenti ming aholiga nisbatan 17,1 promilleni tashkil etgan va 2017 yilga nisbatan 0,6 promillega o'sish qayd etilgan. 2018 yilning yanvar-iyun oylarida 8,0 ming o'lim qayd etilgan bo'lib, shundan 300 nafari 1 yoshgacha vafot etgan bolalar soniga to'g'ri kelmoqda. O'lim koeffitsenti 6,5 promilleni tashkil etib, 2017 yilning mos davriga nisbatan 0,3 promillega kamaydi. Poytaxt aholisining tabiiy o'sishi 13,0 ming kishini tashkil etib, 2017 yilning mos davriga nisbatan 1,3 ming kishiga o'sishi kuzatildi.